Brat, zona 2 otdi. Voy bola, kim keladi, kim? Jip topdim, brat, ketdi. Jip oldingmi? Qani jip? PUBG Mobile o'ynayolmadi. O'yin shunchalik qiziq bo'lyapti, ajralib bo'lmayapti. Qiziq? Ha, uri terish ham qiziq, hammi? Osh pishirish ham hayit-ku, men osh pishirishim kerak-ku. Oshingizni qo'yib turing, keling men sizga o'yinni tushuntiraman. Nima ekan bu, qani? Mana bu PUBG Mobile. Mana bu jipni hozir men topdim. Mana zona 2 otdi, zona kelguncha men chiqib ketishim kerak, bo'lmasa o'laman. Mana vibrarium setni olsam bo'ladimi? Bu Vibrant Streetwear set Qurbon hayiti bayramiga chiqqan. Ha, qurbon hayit. Osh qilishim kerak edi-yu. Birinchi bo'ldim. Quyosh va oy to'plamini ham oldim, bolam. PUBG Mobile o'ynaysizmi? Ha, endi kiygan outfitimga qarab o'yindagi ko'rinishini tanlashim mumkin. Yanachi? Undan tashqari yangilangan M24 quroli skillini ham oldim, bolam, qalay. Siz pro gamer bo'lib ketibsiz-ku. Qari deb o'ylabsan-ku mana. Lekin hali zonaga tushmasdan oldin winner. Osh nima bo'ldi? Osh ozgina sho'la bo'lib qoldi, lekin yevrasanlar-yu, ha?